Biz hozir viloyatimizning Toshkent tumani Keles shaharchasidamiz. Bu yerda yengil sanoat faoliyat turi bilan shug'ullanuvchi Bonito mas'uliyati cheklangan jamiyat faoliyati bilan tanishamiz. Bu yerda turli yoshdagi bolalar uchun kiyim-kechak mahsulotlari ishlab chiqariladi. 300dan ortiq xodimlar esa faoliyat yuritib boradi. Savdo sanoat palatasiga a'zo bu korxona faoliyat turini hozir birgalikda o'rganamiz. Jamiyat taraqqiy etgani sari unga mos ravishda inson talablari ham ortib boraveradi. Ayniqsa, oziq-ovqat va kiyim-kechakka bo'lgan ehtiyoj birlamcha hayotiy talabdir. Qadimda ongli odamlar turli ko'rinishdagi teri va mo'ynalardan kiyim-kechak tayyorlagan bo'lsa, hozirga kelib ularning bir qismini paxta, ipak, sintetik tolali gazlamalar egalladi. Shu bois bugungi kunda har kim o'z didiga mos va yoqadigan kiyimlarni topishi juda oson. Lekin farzandlarga eng sifatli hamda qulay libos tanlash ota-ona uchun birlamcha vazifadir. Mazkur korxona aholining ana shu talabini qondirish maqsadida faoliyat yuritib kelmoqda. Korxonamiz 2011-yil tashkil topgan bo'lib, korxonamiz tashkil topgan mahal 20 ta xodim bilan ish boshlaganmiz. Ishlab chiqarish hajmimiz ham juda kam edi. Sodda, oddiy modellarni ishlab chiqarishdan boshlaganmiz. Hozirgi kunga kelib 2000 ta ishchini, xodimni ish bilan ta'minlaganmiz. 1 yillik ishlab chiqarish hajmimiz 15 million tadan oshadi. Bitta mavsumga 120-ta 130 xil modellarni yaratamiz. Korxonamizda 3 ta filiali bor. Bizning filialimizda trikotaj mahsulotlari ishlab chiqariladi asosan. Boshqa filiallarimizda kurtka, jumper, qalin kiyimlar ishlab chiqariladi. Korxonamizda faqat oyoq kiyimdan tashqari hammasi bor. Bularga ichki kiyim birinchi qavat maykotrusiy, pijamalarimiz kechqurun kiyib yotadigan bolalar uchun, yozlik kiyimlar, qishki kiyimlar, ustki kiyimlar va qizlarimiz uchun alohida tantanali marosimlarga kiyadigan kiyimlarni ham ishlab chiqaramiz. 100% paxtadan ishlab chiqarilgan matolardan model yaratishga harakat qilamiz. Ishlab chiqargan mahsulotlarimizni asosan MDH mamlakatlariga eksport qilamiz. Ushbu korxonada 100-150dan ortiq modellar yaratilib, bolajonlarga moslari tanlab olinadi. Dastlab ishlab chiqariladigan modellarning dizayni chizib olinadi. So'ng yosh toifasiga mos tarzda bichiladi. Undan keyin tikuv sexiga olib kiriladi. Tayyor kiyim sifat nazoratidan o'tkaziladi. Ichki bozordan boshladik. Bozorga kira olmadik. Undan keyin MDH ga eksport qilib ko'rdik. Birdaniga hammasi o'lib ketmadi. Omadsiz modellarimiz ham bo'ldi, orada omadlilari ham bo'ldi. Keyin ishlab chiqarishimizni kengaytirishga harakat qildik. Modellarni sonlarini ko'paytirdik, xilma-xil qilishni boshladik. Boshida ozroq qiyin bo'ldi. Omadsiz
chiqarib qo'ygan kiyimlarimiz bo'ldi. Ularni chegirma narxlarda sotishga majbur bo'ldik. Lekin bundan biz to'xtab qolmadik. Yana ham oldinga intilib, mana shu darajaga yetdik. Asosan hozir talab 100% paxtani talab qilishadi. Undan keyin ranglarni jilosi. Bola uchun ishlaganimiz uchun yorqin ranglardan ishlatishga harakat qilamiz. Ham andazasi ham bolaning ustiga yaxshi qulay bo'lishi kerak. Harakatni cheklamaslik kerak. Sifat darajasini ota-ona uchun ishlaymiz. Lekin ranglarni ustidagi rasmlarini bolaning talabiga bo'yicha ishlaymiz. Chunki hozir bolalar ham o'zining fikriga ega, xohlamagan kiyimni kiymaydi. Shuning uchun bolaga yo'q, bolani chaqirish uchun ranglarni e'tibor beramiz va ustidagi rasmiga, bezagiga e'tibor beramiz. Ota-onasi uni sifatiga qiziqadi. Shuning uchun ham sifatdan e'tiborimizni nima qilmaymiz, tushunmaymiz, ham ranglariga. Ishlab chiqilgan dizaynni avvalo gazlamaga tushirish kerak. Bunda bichuv uchun mo'ljallangan sex asosiy rol o'ynaydi. To'plarda kelgan gazlamalar dastavval ust-ust yoyiladi. Bu jarayonni avtomat ravishda yoki qo'l mehnati bilan amalga oshirish mumkin. Mato bir tekis qilinib, kerakli o'lchamda kesib olinadi. Shundan so'ng surat tushirish xonasiga yuboriladi. Mana bu biz ko'rib turgan uskunalar kiyimlarga rasm tushirish uskunasidir. İkkita uskunada jami 8 kishi, bu sexda 10 kishi faoliyat yuritadi. Bu uskunalar bir kunda 10 mingdan 14 ming donaga qadar fotosuratlarni chiqarish imkoniga ega. Biroz avval aytganimizdek, bolalar kiyimi uchun ranglar jilosi va xilma-xilligi asosiy omildir. Bu dastgoh kiyimlarga 12 xil rangni turli shakllarda tushirib beradi. Har bir ranga alohida ishlov berilib, jarayon so'ngida quritish moslamasiga qo'yiladi. Tayyor xomashyo esa tikuv sexiga o'tkaziladi. Ishimiz jarayoni mijozdan buyurtma olishdan boshlanadi. Modellar tanlanadi, undan keyin rejalashtirish bo'limiga beriladi. Etda materiallarga, aksessuarlarga, kerakli xomashyoga buyurtma beriladi va undan keyin materialimiz kelgandan keyin andiza qilib beradigan konstruktorlarimiz andiza qilib berishadi. Undan keyin kesish sexiga, rasm bosish sexlariga, tikuv sexlariga o'tadi. Bitta bizga mutaxassislardan rejalashtirish bo'limidagi mutaxassislarimiz, konstruktorlarimiz, eksperimentalni modellarni tikib beruvchi tikuvchilarimiz kerak bo'ladi. Kesim xonadagi materiallarni kesish usta mutaxassisligi kerak bo'ladi, mutaxassislar kerak bo'ladi. Rasmlarni bosib beradigan mutaxassislarimiz va albatta tikuvchilarimiz. Tikuvchilar tikib bo'lgandan keyin o'tkazib tekshiruvga o'tadi. O'sha yerda mahsulotimizni, ishlab chiqargan mahsulotlarimizni sifatlari, sifat darajasi tekshirilib, MDH davlatlariga to'g'ri mos keladigan sifatlarimiz keladi. Eksport bo'ladi, qolganlari o'zimizda qoladi. Asosiy jarayon amalga oshiriladigan xonaga ham kirdik. Boshida xodimlar teskari o'tirganiga hayron bo'ldik. So'ngra korxonaning tartib-qoidalari shunday ekani, mehnat samaradorligi pasayib ketmasligi uchun ular atayin eshikka teskari o'tirganini bildik. Bundan tashqari ro'paraga elektron soat osilgan bo'lib, uning yordamida vaqtni nazorat qilishlari mumkin. Bu ish samaradorligini oshirib, xodimlarning daromadi tikayotgan kiyimlari soniga bog'liqligini anglatadi. Yana bir jihatiga e'tibor qaratdik. Qatorlar orasida alohida xizmatchilar yurishibdi. Ular korxona ishchilari orasida oyoqlar deb ataladi. Bu xodimlar tikuvchilarga kerakli anjoblar, bichilgan gazlamalar, ichimlik suvini ham keltirib berishadi. Bu yerda 120 ta tikuvchi kuniga 6000 dona mahsulot ishlab chiqaradi. Ishchilarimiz uchun o'zimizning ichki tartib qoidalarimiz mavjud. Bulardan birinchi navbatda intizom, ertalab ishga vaqtida kelish kerak. Vaqtida kelish uchun sharoitlar qilib berilgan va ish vaqtida o'zining ishini to'g'ri va mukammal bajargan ishchilarimizga imkoniyatlar, imtiyozlar bor. Korxonamizni ishchilar mamnun bo'lish uchun birinchi navbatda ishxonaga kelib olishlari uchun avtobuslar qo'yilgan. Ish sharoitlarimiz, sexlarimizni ko'rsanglar, yozda salqin, qishda issiq, bir mahal issiq ovqat bilan ta'minlangan. Oyiga bir marta oziq-ovqat bilan ta'minlanadi
va undan tashqari chet elga ko'rgazmalarga chiqiladi. Uzoq yillar davomida ishlagan ishchilarimizga sovg'alar beriladi. Ishxonamizda ishchilarni o'sish uchun ishchilarimiz o'zidan ishtiyoq chiqadigan bo'lsa, korxonamiz rahbariga murojaat qilishadi va korxonamiz rahbari o'quv kurslariga jo'natishlari mumkin. Yo'kida ishchini o'sha qaysi kasb o'rganmoqchi bo'lsa, o'sha ishchini ustasiga olib borib turib, shogird qilib beradilar va ular o'rganib, o'zimiz korxonamizda ish faoliyatini boshqa lavozimda davom ettirishga imkoniyatlar bor. Men bu korxonada 9 yildan beri ishlayman. Vazifam sifat nazoratchisi. Shu ishlarni tekshirib, sifatiga qarab, o'z vaqtida uni planlarni beryapmiz. Ish soatimiz 8 soat. Ertalab 8 dan 5 gacha. Xodimlarimizga masalan, mana bizda Kelis, sanatoriya, Fozilov, Novoyi, Abdurahmon, Hasanboy yo'nalish bo'yicha marshrutlar qo'yilgan. Avtobuslar hamma xodimlarni ostanovkasidan olib kelishadi, kechqurun soat 5 da olib borib qo'yishadi. Ishim o'zimga yoqadi. Ishchilar bilan mana hammamiz, anaqalarimiz yaxshi munosabatlarimiz, aql bitta oila bo'lib ishlaymiz. Ovqatlanishimizda masalan 1 soat obed qilamiz. Obedimizda 2 xil ovqat, salat va qatuv berishadi. Choylar bor. Ishchilar hammasi mamnun. Hamma mas'uliyat o'zimning bo'ynimda, ipini rangigacha material sifatigacha hammasiga nazorat qilamiz. Bir kunda masalan 2ta brigadam bo'lsa, 2ta brigadamda 2 xil model keladi. Bitta modelimdan masalan 1000ta bo'lsa, ikkinchidan 1.5 mingta, 900ta, 800ta model 10 so'm qiyinligiga qarab plan berishadi. Har bir ishlab chiqarish korxonasida yakuniy bosqich bu qadoqlash bo'ladi. Mana biz turgan bino birin-ketin jarayonlardan o'tgan mahsulot tayyorlanib tayyor kiyim holatiga keldi. Mana bu yerda opalarimiz, singillarimiz albatta ushbu kiyimlarni qadoqlashyapti. Bu qadoqlangan mahsulot faqat o'z xaridorini kutyapti. Kompaniyamiz 11 yillik faoliyat davomida biz bir qancha ko'rgazmalarga qatnashdik. Ulardan Moskvadagi har yili bo'lib o'tadigan ko'rgazmalarda qatnashamiz va bir qancha yutuqlarga erishganmiz. Bundan tashqari Toshkentdagi bo'lib o'tadigan har yilgi bolalar kiyimi bo'yicha modalar haftaligida qatnashamiz va u yerda ham sovrinlarga ega bo'lganmiz. Bundan tashqari faqat bir yilga bir marta emas, yil davomida qanday ko'rgazmaga taklif qilinsa, har bittasiga borib, qatnashib, o'zimizni ko'rsatib kelamiz. 2023 yilga ishlab chiqarishimiz hajmini bundan-da oshirishga, ishchilarimiz sonini 3000taga yetkazishga va modellarimizni xilma-xilligini bundan-da ko'paytirishga harakat qilamiz va shuni rejalashtirganmiz. Kun sayin o'sayotgan bolalar uchun tez-tez kiyim xarid qilishga to'g'ri keladi. Biz faoliyati bilan tanishgan korxona sifat va dizayn bobida ham bu yuqori talabni qondirib, chet mamlakat bozorlarida o'z o'rniga ega bo'lib kelmoqda. Dunyo bozorida yurtimiz nomidan raqobatga kirgan korxona Toshkent viloyatida joylashgani esa kishini quvontiradi. Dastlab 20 ish o'rni bilan faoliyat boshlagan fabrika bugungi kunga kelib 2000 dan ziyod fuqaroning daromad manbayiga aylandi. Bu degani qisqa muddat ichida ish o'rni 100 barobar ko'paygani va mahsulot ishlab chiqarish shu darajada oshganidan dalolatdir.